qishda hozir mana shu darvozalarning narxi ancha tushgan. Tomosha qilinglar, hozir mana shu darvozalarning narxlaridan tanishtirib chiqamiz. Yozdagi, kuzdagi nisbatan bu darvozalarning narxi ya'ni ancha pastlagan. Hozir shu darvozalarning listi qalinligi necha, kraskasi qanaqa, profili qanaqa, shular haqida sizlarga batafsil ma'lumot beramiz bu darvozalarni tomosha qilgandan so'ng. Mana bu yerda 300 ming so'mdan, ya'ni 1 kvadrat metr 300 ming so'mdan bo'lgan darvozalar, ya'ni raspradaj darvozalarini ko'rsatamiz. Agar videorolik to'g'richa tomosha qilsangiz, mana shu darvozalarni razmeri necha va stenkasi qalinligi qanaqa ekanligini bilib olasiz. Demak, videorolik ancha foydali bo'ladi. Men adres bilan tanishtiraman. Adres Namangan viloyati, Uychi tumani, Jidakapa qishlog'i. Videorolikni boshlaymiz. Boshlashdan avval agar sizga malol kelmasa, bir dona like tugmachasini bosib qo'ysangiz, sizdan g'oyatda minnatdor bo'lgan bo'lar edim. Qani unda, boshladik. Abdulahad, qalaysiz? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum, Rustamjon aka, charchamay kelib oldingizmi aka? Mana yangi darvozalarimiz chiqdi. Darvozalarni bir tanishtiraylik deb xalqqa bir foydamiz deysin deb yana mana video olishni boshladik aka. Gap yo'q, gap yo'q. Qarang, mana bu arzonlardan boshlaymizmi yoki riflonkadan boshlaylikmi? Shu riflonkadan boshlab qo'ya qolaylik. O'rta hol hamma hozir suyib olayotgan darvozamizda bu. O'zi ham chiroyli darvoza ekan. Buni razmerlari nechchi buni? Xo'p, buni razmeriga keladigan bo'lsak aka, bo'yi 350 ga, eni 370. Taglari shvillerda bo'lgan. Moshda kirganda ezilmasligi uchun mana 92 kg vis bilan chiqyapmiz ham ezilmaydi. Baquvvat materiallar bo'lgan. Profillarimiz 6 ga 4 1.5 stena. Xo'p, listlarimiz 1-3 toza mana ursangiz ham bilinadi o'zi. Baquvvatligi, fasonlari o'ziga yarashgan. Xo'p, oralariga ham biz latok emas, 2-2 qo'yganmiz. Bu ham 1.5 stena, qalin. Mustahkam chiqsin deb. Ranglari mukri, toza banishvoy kraska. Rangi chotka ekan. Endi qarang, men sizga savol beramanda, hozirgi kunda darvozaning narxi tushganmi, ko'tarilganmi, o'rtacha? Hozir qish fasli bo'lgani uchun narxlarni tushirib yubordik. Ancha. Xo'p, bu darvozamiz tagiga gruntovka abzatin sapilgan. Gruntovkadan keyin kraska bo'lgan. Kraskasiga ham 5 yilga garantiya beramiz, shunaqa yopiq joyda turadigan bo'lsa, 5 yilga garantiya. Darvozamizni kvadratiga keladigan bo'lsak, 700 ming so'm qovardi Rustamjon aka. Oldin qancha edi? Yozdi kunida bu darvozamiz 900 ming so'mdan chiqayotirdi, tayyor bo'ladi. U ana 200 ming so'm pul tashladi. 200 ming so'm narxi pastladi. Xo'p, arzonlari ham bor deganlarga, bu list yupqasi bor, u arzonroq chiqadi, lekin u yaxshi chiqmaganiga biz baquvvat materiallar qilganmiz. Lekin bitta narsa, 700 ming so'mdan deyapsiz, lekin 700 ming so'mdan yasab berasizlar, lekin 700 ming so'mdan yasab O'zbekiston bo'yicha olib borib o'rnatib beramiz. Mana shu darvozaga qanchaga bitdi bepul aka? Xo'p, shu darvozamiz aka, endi hammasi narxini yozib qo'yganmiz o'ziga. 9 million 65 ming so'mga tayyor bo'lgan. 9 million 65 ming so'm. Qalin darvoza, riflonka. Riflonka qalinligi 1.3 mana. Urib ko'rsatishdan mumkin. Mustahkam chiqqan. Gap yo'q. Endi mana shu darvozani dastavka ustunovkasi bilan narxini eshitdik. Endi biz mana bu darvozani ko'ramiz. Xo'p, bu darvozamiz aka hozirgi kunda yangilik. Hali uncha-muncha kishi ko'rmagan. Yo'g'i. Haqiqatdan chiroyli ekan. Gapiravering, buni razmerlari qanaqa? Buni razmeriga keladigan bo'lsak aka, eni 330 ga, bo'yi 3.5 bo'lgan. Darvozamiz listlari 1.3 stampovka list. Mana, baquvvat. Surib ham ko'rishingiz mumkin, borib esingiz bilan aka. Profillari 6 ga 4. Profillari ham 1.2 edi aka. Xo'p, yondoriga keladigan bo'lsak, 8 ga 6 profil. Bu oradagi qanotning orasidagi zazurni yopgan baytiga 1.5 ga 1.5 aylantirganmiz, pluntus qilib. Taglari shvillar. 8li shvillar taglari. Materiallari hammasi qalin. Kraskasiga keladigan bo'lsak, kraskasi aka matviy laksapganmiz bunga. Shu banishvoy toza kraska, gruntovka matviy lak bo'lgan. Mana hattoki o'rta palasalariga 3-2 profil qo'yganmiz. Bu qalinidan bu. Ertaga qanot bir-biriga shamolda kelib yopilganda ham o'sha dub deganda ham hali chiketmaydi. Mustahkam qilib chiqqan varianti o'sha shtampovka darvozasi. Buni narxiga keladigan bo'lsak, 1 metr kvadrat 600 ming so'mdan. 600 ming so'mdan qilib berasiz. 6 million 930 ming so'mga tayyor bo'lgan. Oldin qancha edi bu? Oldingi narxi aka, buni 750 ming so'mdan yasa beradi. 150 ming so'm.
Pastga tushgan har bir kvadratdan. Endi ancha qish fasli bo'lgani uchun narxlarni o'z pastlariga keldi. Endi mana sharoit ham qiyin bo'ladi, qishda bilasiz. Xalqqa foydamiz deysin deb ishlayotmiz aka. Navbatdagisi aka lisli soqqa fason. Hop, 2 qavatli varianti bu. Mana shu mashin joylari 2 qavat bo'ladi. O'rtib chiqqan baqa. Orqasi tekis lis bosilgan, orqa tomoni tekis aka. Hop, bu darvozamizni mana ichki profillar keladigan bo'lsa 8 ga 4. Aylan atrof 8 ga 4 da yasalgan. Hattoki mana nimalarni ham profildan emas, listdan buktirib chiqazganmiz gipkada. Ertaga suv o'rnaganda oqib tushib ketadi, baytiga suv o'rnamaydi aka. Yuvib, xatirjam yuvib necha uradi, kachirda ham. Darvozamizni razberiga keladigan bo'lsa, 380 ga 3.5 darvozamiz bu. 15 milyon 900 ming so'mga tayyor bo'lgan. 15 milyon 900 ming so'm. 1 kvadrati 1 milyon 200 ming so'mdan chiqadi aka. 1 qavatli varianti bor, unisi 1 milyon 100 ming so'mdan chiqadi aka. 18 plisovoy, toza plisovoy deysiz aka. Baqvot mana. Yo'llari o'nliq shvillar. Shu mashina chiqqan. Ustiga chiqib ham ko'rsatib bera olamiz mana aka. O'nliq toza shvillar, begavot. Endi qancha bo'ldi endi jami? Bu 15 milyon 900 ming so'm bo'ladi aka. 2 qavatli varianti. Osha o'ta ideal qilib ishlangan. Hamma joylarni ko'rsatishingiz mumkin. Endi navbatdagisi aka. Buni ko'ramiz endi. Xo'p, Alkafonli darvoza ham deb nomlashadi aka. Lazer ham deb qo'yishadi. O'ziga yarashgan bu ham aka. Xo'p, buni razmeri 350 ga 350 bo'lgan. Kvadrat ekani? Ha, kvadrat. 350. Buni ham xo'p, yondorlari mana 10lik shvillar, ikkita yoni tagi 10lik shvillar. Tipa tomoni 10 ga 5 bo'lgan tahiyasi. Xo'p, buni baytiga biz list oldi lazerda chizdirlardi aka. Hozir bu to'g'ri 1-3 listda qo'yilgan ikkinchi qavatiga. O'rtas shumka bo'lgan. Mana manelar ham aka Alkafo. Chiroyli bo'lgan, pluntuslar abzatini aylantirilgan aka. Bu darvozamizni narxiga keladigan bo'lsak, 13 million 400 ming so'mga olib borib o'rnatib beramiz. Dostavka, ustanovka ichida bo'ladi. 12 viloyat bo'ylab. Qanchadan buni kvadrati? Buni 1 metr kvadrati 1 million 100 ming so'mga to'g'ri keladi. Hozirgi kunda aka. Hozirgi kunda 1 million 100 ming. Qishmasim bo'lgani uchun oldin 1 million 300 ming so'mdan chiqqan. Yozda 1 million 300 ming. Xohlovchilar, ha, boshqacharoq varianti ham kerak deysa, baytini lazerli ham qilib berishimiz mumkin. O'zimizga chiqishsa Telegramdan tashlab beramiz har xil varianti. Ranglarini ham boshqacha qilib berishimiz mumkin. Ve bu arka fonunu kora yam kıver işimiz mümkün. Hoğlası nerce ve ekip verasız? Hoğlası nerce ve ekip, hoğlası kora. Hoğlası mebelin rengi yam var, yengilige. Telegram'dan teşebbül oramız eki. Şimdi bana bu tezkere fason mu da? Bu tezkere fason, de normalan adı eki. Bu yam iki kavatlı variantı. Orka tamamı tek sliz. Bana şu yerleri, bana ikinci kavat eki. Şumka bugün. Uğur kursatçımıza mümkün bana. Şumkaları joyda, yondorları 10'lu şivillir, bu ne? Tagi 2'de yonu 10'lu şivillir. Tepesi 10'a 5 bu. Bu darvozamızın razmeri ekledi gelmişsak, törge tör. Kvadrat razmeri, ha, törge tör, katta. 16 kvadrat buladık. Narxı 1 milyon 100 ming so'mdan tayyor bo'lgan. 1 milyon 100 ming so'mdan. Bu darvozamız ham yozda 1 milyon 300 ming edi, hozir 1 milyon 100 ming so'mdan qildik aka. 16 kvadrat chiqardi bu darvozamiz 19 million so'mga olib borib o'rnatib beramiz. Gap yo'q. Shu kreskalari bularniki ham shu hammasiga 5 yil garantiya beramiz. Usti yopiq joyda aka 5 yil xatirjam turaveradi. Endi biz mana bu shtampovka mi bu? Ha, endi navbatdagi mana shtampovka darvozamizni tanishtiramiz. Bejirim i yangi fason aka. Bu yo'q. Mana mustahkam taglar shvillar. Baqvatda yasalgan yo'llar 8 ga 6. Bunga ham pluntus aylantirilgan aka mana 1.5 ga 1.5. Pluntus qonot bilan mana yondor zazurini yopadi. Pluntus aylantirilgan abzatini. Palasalari ham 3-2. Shu o'ta zo'r variantda yasalgan aka. Kreskalari toza devo kreska. Grunt topka abzatini sapib qilingan. Bu darvozamiz 1 metr kvadrat 550 ming so'mdan. 550 ming so'm. 550 ming so'mdan. Xo'p, razmeri 3 ga, bo'yi 3.5.
5 milyon 900 bin so'mga olib borib o'rnatib beramiz. Bular qancha bo'lgan? Oldin kvadrat nech bildan bo'lgan? Bularning kvadrati oldin 650 ming so'm edi. 650 ming so'm. Hozir 550 ming so'mga tushdi. Endi mana bu shotda ko'rinishdami? Shot ko'rinishdagi darvozamiz aka. Bu ham shtampovka darvoza deyiladi. Ranglari mokri, ochqa to'q qilib sapilgan, bejirib o'ziga ishlov berib, buni eni 330 ga, bo'yi 3.5. Va profillari 6 ga 4. 1.2 stena aka. 6 ga 4 1.2 stenada ishlangan. Xo'sh, listlari ham 1.2 qalinligi. Taglar shviller abzatini. Har bitta darvozaga biz shviller qo'yamiz aka, profil qo'ymaymiz. Mustahkam chiqish uchun mashina kirganda ezilmaydi yuki bilan. Bu darvozamiz metr kvadrati 500 ming so'mdan chiqadi aka. 500 ming so'mdan. Ha, 1 metr kvadrati 500 ming so'mdan chiqadi. Hozir shu darvozamiz 5 million 800 ming so'mga olib borib o'rnatib beramiz. Azizlar, mana ko'rasizlar, darvozalar narxi tushgan. Hozirgi kunda qaqas qish qishpaslida darvoza qo'ysangiz yaxshi bo'lardi. Qarang do'stim, shunaqa qo'l mehnati darvozalarini dastavkasi nechkunda yasab yetkazib berasiz? Xo'p, qo'l mehnati darvozalarimizni 25 kundan 1 oygacha aka. 25 kundan 1 oygacha. 1 oygacha qo'l mehnati darvozalarimiz. Xo'p, shtampovka darvozalarimizga keladigan bo'lsa, bu shtampovka darvozalarimizda aka 20 kun 25 kunda tayyor qilib o'rnatib beramiz. Zakaz olgan kunimizdan boshlab. Ungacha ham egalariga biz ochirt bilan qilamizda aka, shuni hisobiga kech bitadi. Xo'p, bular darvozalarni yasashni boshlaganimizda Telegramdan o'zimiz video syomka qilib, yo WhatsAppdan tashabbus turamiz, ha, ma'lumot berib turamiz, darvozalarni o'zlariga ko'rsatib, xohlasangiz shayda bo'lsa kelib ishxonada ham ko'rib ketishlar mumkin, kraskada oldingi jarayon. Behijolat unisidan aka. Xo'p, navbatdagi darvozamiz javara gulli emas, gulsiz emas qilingan. Laklar ham matvi qilib sapilgan. Bular qanaqa qalinligi? Buni qalinligi aka 08 lis. 08 lis. Ha, yupqa materiallar bo'lgan. Profillar 6 ga 4 birlik stena. Taglari buniki ham shviller. Yollari 8 ga 6 qilingan aka. Bu darvozamiz 1 metr kvadrati 400 ming so'mdan chiqqan. 400 ming so'm. Ha. Eng arzon chiqadigan kvadratli darvozamiz mana mashi bo'ladi aka. Qanchaga bitdi mana shu? Shu darvozamiz aka 4.5 million so'mga tayyor bo'lgan. Demak, 4.5 million so'mga mana shuni ham dastavka qilib ustanovka qilib berasizlar. Ha, buni ham Rustamjon aka 4.5 million so'mga dastavka, ustanovka hamma yo'g'i ichida aka. 4.5 million so'mda ichida. Olib borib zamoklarigacha qo'yib beramiz. Hozir mayda reklamaga turganiga biz zamok qo'ymaganmiz. Uylarga zamoklarni ham ustanovka qilib beramiz aka. Xo'p. Do'stlar, mana bu nima? Mana bu. Xo'p, bu Rustamjon aka kachali. Aha. Xo'p, bayda kachali ham sotamiz. Qancha bo'ladi? Ishlari yaxshi aka. Keyin bu bo'shaydi. Ajraydi. Bo'shaydi. Ha, qishki kunda taklab qo'ysa ham bo'ladi. Hozir bu reklamada bilaman, yangisini yasab berasizlar. Buni yangisini yasab beramiz. Bu endi reklamada o'zimiz mana shu yerda o'tirib zakaz olib turgani qo'yib qo'yganmizda. Ham reklama, ham zakaz olgan aka. Qancha turibdi bu narxi? Buni narxi aka 3 million so'm vodiy ichiga. Xo'p, boshqa viloyatlarda aytsa endi dastavka pulini oz-moz yordam qilishadi ular ham. O'zimizda ham bor, ular ham yordam qilishadi aka. O'zimiz mashinaga yuklab chiqazib yuboramiz, tushirib olishaveradi. Gap yo'q, agar kachela istaganga darvozadan tashqari kachela ham bor ekan, bilib oldik. Endi biz mana bu darvozani ko'ramiz, chiroyli ko'rkam darvoza. Zo'r. Bu Rustamjon aka soqqa fason darvoza deb nomlanadi, shtampovka. Bunda ham listi 1-3. Baquvvatligi joyida, profillari 6 ga 4. Birlik stenada bo'lgan, yondorlari 8 ga 6 profilda bo'lgan mana. 1-5 stena 8 ga 6. O'sha baquvvatida bo'lgan, taglari shviller. Attirjam ko'taradi aka. Xo'p, bu darvozamiz 1 metr kvadratiga keladigan bo'lsa, 1 metr kvadrati aka 550 ming so'mdan tayyor bo'layapti. 550 ming so'm. Ha. Kreskalari ham o'ta o'zgacha chiqqan aka buni. Matvi laksapilga kreskasiga 5 yil garantiya beramiz. Xo'p, taglarga abzatin gruntovka orqa oldiga sapib, o'sha chiroyli variantda qilingan aka. Xo'p, bu darvozamizni endi
İni 3 metre, boyu 3,5 metre. Darvozamizda obş summasi aka 5 million 250 ming so'mga borib ustanovka qilib beramiz o'zimiz. Xo'p, yana navbatdagi darvozalarimiz bor. Shularni tashkil etdik aka. Ha. Mana sal yorqinroq svet deyishganlarga ochqa to'q qilib qilganmiz aka. Kreskalari ham chiroyli. Rangi zo'r chiqqan aka. Ha, rangi zo'r chiqqan. Endi bayda hozir bu dicha ochiqda turganiga sal chang bo'lib qolgan. E'tibor berishmaydi aka, taglari shvildir. Xo'p, listlari 1-2 list aka, profillari 1lik. Yo'llari 8x6. 1 metr kvadrati 450 ming so'mda. 450 ming so'mga, ha. 4 million 800 ming so'mga tayyor bo'lgan mana shu. Razmeri endi 3ga, bo'yi 3,5 aka. 4 million 800 mingga tayyor bo'lgan. Xo'p, shuni ichida olib borib, o'rnatib, o'zimiz ustanovka qilib beramiz. O'zimizning mashinalar bor aka. Xo'p, navbatdagisi bu ham endi aka bitta yangi chiqqan fasonda guldastalar bilan ekanmi? Guldastalar bilan. Endi hamma odam har xil dedi. Kimgadir gulli yoqadi, kimgadir gulsiz yoqadi aka. Kimgadir gul yoqadir, kimgadir pul yoqadir. Ha, shunday aka. Xo'p, buni bizni ham tanishtiradigan bo'lsak aka, buni ham razmeri endi 3 bo'yi 3,5. Bizlar 1-3. Штамповка лис. Профиллар 6x4 1.5 стена ака. Хоп, краскасыга келадиган болсак, краскаларыбыз мана тоза дево краска. Лаки глас вилак сапилган бунга ялтыро. Таглары буни ҳам абзаты швиллер ака. Буни 1 метр квадраты 550 000 сомдан чыкка. 550 000 сомдан. А, 550 000 сомдан чыкка. Xo'p, obsh summasiga keladigan bo'lsak, buni aka 5 million 800 000 so'mga tayyor bo'lgan. 5 million 800 000. 5 million 800 000 so'mga shu olib borib o'rnatamiz. Option narxi. Buni ham o'ta o'sha chiroyli variantda qilingan, mana yonlariga pluntuslargacha aylantirilgan. Quyosh svit yoqishganda kechqurun ham o'sha zazordan ko'rinmaydi. Zazorni yopilgan aka. Aylan atrofini. Chiroyli ishlangan. O'ta ideal darajada ishlangan aka. Endi bu darvozani ko'rgandan so'ng mana buni ham ko'rib qo'yaramiz endi. Xo'p. Bu darvozamiz. Bu darvozamizni tanishtiradigan bo'lsak aka, bu ham shtampovkalis. Listlari 09. Buni listlari 09 aka. Buni ham o'sha 1-2, 1-3 varianti chiqarsa bo'laveradi. Profillari 6x4 1lik. Taglari shvildir. Xo'p, buni razmeriga keladigan bo'lsak, endi 3.50-ga bo'yi ham 3.50 aka. O'ta ideal darajada yasalgan. Bu 1 metr kvadrati 450 000 so'mda. 450 000 so'mda. Ha, 1 metr kvadrati 450 000 so'mdan chiqazganmiz aka. 6 million 100 000 so'mga tayyor bo'lgan hozir shu turishi. 6 million 100 000 so'm. Mana shu darvozani tayyor bo'lishi. Kreskalari ham o'sha Bagatti rangda sapilgan. Ko'kimtir mokri dedi. O'sha Bagatti ko'rinishda chiqqan darvoza. Xo'p, laklari glass vilak sapilgan. O'ta mustahkam holatda aka. Hindiston jon aka, narxi darvozalarni ham bir ko'rsatamiz aksiyada ularni. Aksiyada rasprodaja darvozalar. Ha, shunday aka. Ular ham mana shunaqa yangi, просто o'zimizda reklamada turgan. Endi olib kelib ularni sotayapmiz. O'sha paytda narxi orzoroq bo'lgan. Endi orzoroq narxda berib yuboramiz endi aka. Bo'ldi. Ketdik, o'shani ham ko'ramiz. Mana eng arzon darvozalarga ham yetib keldik. Abdulahad, bu darvozalarni razmerlari qanaqa? Xo'p aka, bu darvozalarimizni razmeriga keladigan bo'lsak, buniki bo'yi 3.80 ga, eni 3.65 bo'lgan darvozamiz. Bu darvozalarni aksiya qilib yubordik aka, oldin reklamada turgan, 2 yil oldin chiqazganmiz, ochiq joyda turgan reklamada. Suyab kelganmiz. O'sha viloyatlarga olib borib, reklama qilib aka. Bu darvozamiz 4 million 161 ming so'mga olib borib o'rnatib beramiz vodiy bo'ylab. Xo'p, boshqa viloyatlarga kelishamiz o'zlari bilan. O'shanda 1 kvadrat metri 300 ming so'mdan to'g'ri keladi. 300 ming so'mdan. 1 kvadrat metr aka. Ko'rsatishingiz mumkin. Kimni razmeriga tushadigan bo'lsa, telefon qilsa, yana batafsil ma'lumot beraveramiz. Qalinligi nechchi bularni? Xo'p, qalinligi aka 09. 09. Buniki listi 09 aka. Xo'p, mana darvozamizga keladigan bo'lsak aka, bu darvozamizni xo'p, bo'yi 3.50, eni 3.80. 4 million so'm. 4 million so'm. Bu 4 million so'mga, ha, vodiy ichiga olib borib o'rnatib beramiz.
Listiga kiradigan bo'lsa, listi 1-1 lista bo'lgan aka bu. O, 1-1 ekan. Profillar mana 6-ga 4 profil, birlik stena. Taglari 8-ga 4 profil, yonlari 8-ga 6. Kesaklar. Bunisiga keladigan bo'lsak aka, hop, bu darvozamizning bo'yi 3, eni turi 20 bo'lgan darvozamiz. Bu darvozamiz 3780 ming so'mga borib o'rnatib beramiz. Listi 1-2. Fasoni ham jar anaqa emas, mana ko'rsangiz. Sifatlari ham yaxshi aka. Bir qator ko'rsataverasiz. Xo'p, navbatdagisiga keladigan bo'lsak, mana bu darvoza endi kattaroq ekan. Bu darvoza kattaroq darvoza bo'lgan. Xo'p, yoni abdenni eshik, bo'y splashni ochiladi tepagacha. Splashni ochiladigan bo'lgan. Katta mashinada yuk tikib kirsa ham bo'laveradi aka. Qo'ygandan keyin. Bu darvozamizning bo'yi 3.50, eni 4 metr bo'lgan darvozamiz. Mash qanot 3.20 ochilaveradi. Katta qanot 3.20 ochilaveradi aka. Kichkina eshigi addendi. Bu darvozamiz aka mana profillari 6-ga 4 birlik stena. Listlari 09, toza 09 lista bo'lgan. Yonlari o'sha tumba mana yondorlari 8-ga 6 profil. 1-2 stenasi buniki. Taglari ham profil bo'lgan. Bu darvozamiz ham aka, hop 300 ming so'm 1 metr kvadrati. Vodiy bo'ylab oborib o'rnatib beramiz o'zimiz, boshqa viloyatlarga kelishamiz. Buni narxiga keladigan bo'lsa aka, 4 million 200 ming so'mga oborib o'rnatib beramiz. 4 million 200 ming so'mga mana sizga kattakon darvoza. Do'stim, qarang, bo'lmasam biz hozir obunachilarimizga zo'r darvozalarni ko'rsatdik, undan tashqari cho'ntak bob. Lekin telefon qilsa ishlaydigan, tiq qilsa ishlaydigan nomeringiz 7-chi. Javob aka, telefon qilsa tiq qilsa ishlaydigan nomerimiz aka 94-li 277 94-li 277 aka 32 38 nomerlarga telefon qilishaveradi. Behijolat ishlaydi. Ha, ikkinchisi 94-li 057 02 06. Ash ikkita raqamdan bittasiga qilishaveradi. 24 soat yonib bo'ladi. Gap yo'q. Behijolat telefon qilishaversin. Demak, maslahat kerak bo'lsa ham telefon qilishaveradi. Maslahat bepul. Qanaqa darvoza kerak yoki darvozalar biror nima bo'lgan bo'lsa, behijolat telefon qilsa, olib javob beraveramiz aka. Darvoza olishmasa ham maslahat so'rashingiz mumkin. Maslahat so'rashlari mumkin. Endi kimdir zamiga buzilib qolgan, kimdir kraskasi nimadir bo'lgan bo'lishi mumkin-da, telefon qilishaveradi. Yordam beramiz. Gap yo'q. Do'stlar, qaranglar, biz esa ko'rsatuvni mana shu yerda yakunlasamiz. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.